Boring. Dachang qayoqda? Chorvoqda. Hamma keladi, kelyapti. Oy, boraman. Qo'ychi. Voy, qaynani xotining ketyapti. Ayya, uzoqqa ketmaydi, e'tibor berma, bir aylanib qaytib keladi. Shanba kuni bo'ladi degan. Maydonda o'zgarish. 60-raqamda to'p surgan Umida Mirhamidova o'rniga 18-raqamda Nigora Karimboyeva tushdi. Mayli, Nigor, sog' bo'l, shanbagacha. Hop. Aynan voqea shanba kuni sodir bo'lar ekanda. Yoshligimga qaytgim keladi, keladi. Oy, siz ketyapsiz-ku. Adyutantingiz ham shu yerda-yu. Xayrlashdinglar a, o'pishib. Sizni ketdi deb o'ylabmiz-da. Qo'ying endi kelinni oldida unaqa narsalarni, odamni hijolat qilmasdan uyga kirib gaplashamiz. Choy qo'ying bitta kelini. Bir choy ichaylik, achchiq qilib. Mana qo'ting. Qo'ysangizchi endi. Hozir man sizga yoshligingizni eslataman, mana qo'ting. Ay, qo'ysang, men siz bilan yoshligim esdan kelmayapti. Mana qo'ting dedim. Futbol o'yini o'z nihoyasiga yetib, bizda esa MMA.